Andijon shahar, o'zimizda Trikotaj filialidamiz akalar. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek keng assortimenti trubalar, armatura, simkatanka, hamma ter mahsulotlarimiz mavjud. Misol, bu trubalarimiz 32 kilo hisoblanadi ekan akalar. Kelib ko'rib, o'zinglar o'lchab kesanglar bo'ladi. Profil, armatura. Bizdan biroz maslahat olsak, aka, mana shu Assalomu truba alaykum, profil xush haqida kelibsiz, ma'lumot aka. bera olasizmi, aka? Albatta, akajon. 6 ga 4, 1,6,5 profilimiz standart. Bizda kam yo oshiq bo'lmaydi. Pullari ham, xudo xohlasa, chiroyli, go'zal. Bu trubalarimiz, aka, 25 ga 2. Hammasi standart, xudo xohlasa. Past yo baland chiqmaydi. Standart bir xil go'zal chiqadi. 4 ga 4, 1,8,5 profillarimiz, aka. Xudo Aka, katta xohlasa rahmat. go'zal. Salomat bo'ling. Ko'rib turganlaringizdek, o'zinglar xohlagan razmerda profil trubalarimiz bor. Kelib ko'rish. Metalmart kompaniyamiz boshqa joylardan yana bir farqi, bizda servis xizmati bor. Ba'zi joylarga borsang, moshina top, yukni o'lcha, kes, yukla degan narsalar bo'ladi. Bizda bemalol kelasizlar, kassaga kirasizlar, qolgan barcha servis xizmatlari o'zimizda.